Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, Edilbay Qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun 23-may haftaning seshanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati Tepaqo'rg'on, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida Sodiqjon akamizning xonadoniga keldik. Bu yerda sotiladigan 70 tadan ortiq Qo'chqorlarni zo'rlaridan kelibdi. Faqat tanlovda adashmang, eng arzoni shu yerda. Ukamiz birinchi qo'l o'zlari olib keladi, yo'lida qilib beradi. Mana bunaqa gigantlardan ham bor. Hammasini video davomida tariflarini keltirib beramiz, chiroyli qilib, narx-navolarni iloji boricha tortishib, yo'lida qilib sizlarga to'g'rilab beramiz. Albatta laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasiz. Zotga so'raganlarga zotga ham arzonlaridan qilib beradi. Kanalimizni mehmon sifatida kuzatayotgan bo'lsangiz, o'ng tarafingizda obuna bo'ling yoki podpisatsiya degan knopkalar bor. Shuni bir marta bosib, qo'ng'iroq chalachalib qo'ysangiz, mana bunaqa qo'chqorlarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Sodiqjon, assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Nimaga bekinasiz? O'zingiz yaxshimi? Qo'chqorlarni zo'rini olib kelibsiz-ku, ha? O, qarang, qo'chqorlar bitta qorasi bor ekan. Kim birinchi olsa shunga ekanda. Ekta ekan, bo'ldi, ekta ekan. Biz ham hozir keldik, hurmatli obunachilar. Shuning uchun hali tanishuv ham bo'lgani yo'q. Sonini boshqatalar bir qaytarib qo'ying. 70 tadan ortiq. 70 nechta? Aniq. 80 ta. 80 ta atrofida. Ha, 70 nechtadirda? O'zi ham bilmaydi ekan. Optimaga olsalang yutib qolasizlar ekan, demaga. Yutib qolasan. Endi yosh qanaqa ularda? Qo'chqorlar tish buzdimi yo'qmi? Yo, buni ichida shishagi ko'p, buni ichida. Aksariyati buzdi. Aksariyati shishak. Mana. Dokolasa. Buzgan qo'chqorlar boqishga. Mana mana qorasi bor, qovog'ini hadavoyda bor. Boqishga tayyor holatda. Ha, kim olsa buni dokolasa harakasi bor. Buniki qo'ylar ekitish ko'pda. Ha. Buni hali qo'zini olib qiynalib o'qgandan bu tayyording. Shuni oladi, boqaveradi. Endi qarang, sotga ham tavsiya qilib ketaylik. Shuni ko'rsatib. Sotga endi. Mashinani ko'rib turibsiz, o'zlari sekin tanlab-tanlab o'zi o'rorta. Endi biz mono deganmizmi, o'zi tanlaganini oladi. To'g'ri, mana ko'rsatish bizdan. Mana, mana shu ham zotga bo'laveradi. Mana mana bu yerdan mana u qizil ham bo'laveradi. Chiqib hammasini zotga olsangiz kam bo'lmaydigan qo'chqorlar ekanda, qo'chqorlar bir-biridan o'tadi. Bo'ylari qanchadan chiqib qoladi? Bo'ylari 6-90. 6-90. 80 dan pastida 1-2 ta bor, aka. Aha. Asosiysi 85. O'rta hisobda 85. 85. Ha. 83, 85, 88 ko'p. 87, 88 ham ko'p. Qo'chqorlar ham, ular qarang, o'ta iri ekan. O'tgan yilgi shak ekitish ko'p buni ichidan. Ha. Dumbalarni o'zi ham bir 6 kilo, 7 kilo bordir uni kattalarini. Mana mana shular qarang. Vesi ham normalni. Kilolari o'rta hisobda necha kilodan necha kilogacha bor? Bu yerda har xil ekani tortib ko'rsatay desak, 80 dan balandi ham bor, 60 dan pasti ham bor. Ha. Qarang. Endi bularga narxni har xil qilib aytamiz ekanda. Yo, narxni optimga bitta aytamiz aka. Aha. Keyin katta kichik qilib, ha? Tanlab olishga endi 4 million ustidan qo'shqalar ham bor buni ichida. Optimiga arzon. Optim olgan odam yutadi hamisha. Endi qarang, optim degandan keyin bir 5ta 5ta ham optimni hisobiga kiritaveramiz. 5ta 5ta bo'lsa, kelishi kelgan narxda beraveraman. Masalan, 5ta ajratib ber, 10ta ajratib ber deydi-ku. Aha. Ularga kelishilgan narxda berilaveradi. Bo'ldi. Endi mashinaga kelib turib, shit deb o'rtasidan bo'lib, 5tani 10tani yer bo'lsa, o'sha optim narxida ketaveradi. Xudo xolasa, kelishilgan narxda beraveramiz. O'zim do'kon bo'lasiz. Yo'lida qilib ayting endi narxni, chiroyli qilib. Buni ko'ryapsiz, masalan, YouTube'larda 36, 37, 38 deb qo'yyap. Ha, siz ham shunday qo'ymoqchimisiz? Xudo xolasa, biz ham 34 qo'ymoqchimiz ekanmiz. Siz arzon, arzon deb maqtayotibsiz. Ha, o'shani 34. Yo'lida qilib qo'ying. Birinchi qo'l. Birinchi qo'l siz bilaman. 3 milliondan qo'yib yuboring, 3 milliondan. 3 milliondan qo'yadigan bo'lsam siz yil boqib bir maza qilsin. Ha? Kami bormi? Yo'q, 34 dan endi. 3 million to'g'ri. Endi telefon qilish olsin. Xohlasa. Mana. Sodiqjon ukamiz aytganiga sotmaydi, baribir kami bor. Qo'chqorlar lekin qillaganda mana qarang. Yo'q, qo'ylar xudo xolasa o'ta go'zal. Mana oqlardan ham bor ekan, katta bolalaridan ham, 2 3 ta katta bolalaridan ham bor ekan. Mana. Hamma rangidan bor-u, qaysi rangi yo'q ekan, bu haligi davolaydigan ekanda. Ha, bu dorilar qo'ylardan olib kelibsiz yana. Bu sanatoriyada bu.
Tayyor, tayyor sanatoriyadan. Bunu bir tane çıkışlarını hem aç kursatayım mı? Bir kursatayım şimdi. Toy toy da geçik koy diye basın dedi. Bizi koçarlar hem az zor agan. Şimdi koylar. Tohtacı. Canı vardı karayın. Turçuk'a hem öt kötü teke. Kattalar hem oraya gana. Evet, evet. Bu ilk çeş. Turçuk'a karak etkiler bir köpü yaptı hanım. Bana yük basıydıken halat dayıken de hem varsa. Kosta bakalarımız alıp soysayan diyeyim alalım. Tayyar kulakları hem. Aksel et bütün ege. Ama kulağı. Bunu koydu karak, bunu koydu karak. Yar var eşin, yar var eşin. Yürüştü karak. Ay canım. Bana bunu zot kebirse. Bana bunu olsa bulur hanım. 5 milyonla. 5 milyon ya. Lekin siz onu nakke vermeyse, sen yolu da kıbirasın. Yorma attı, kuzeye. Ya, hala kuzeye kama aşk bana. Ay canım ha. Niye kanay? Bir tek de olsayım da stabka kıbir uğrasın. Evet, bir tek de olsayım da stabka kılan. Hayır geçe, bir tane, ahır ki. Tuçkasını etin. Hoş geldin. Samar, bir dolayıp samarın git ulan. Ha, kıbiramız da ki, iyi. Yaşayın, göm. Ümit var bu telefon kısa. Oladan adam telefon kısın da. Bu oldanım. Bir tek de olsayım, samarın geçe bana da stabkaları bırakın. Uzaktan alaydı gelleri kub. Lekin bozorlarda bitta ikki tane dastavka qilib bermayapti. Shunga hali obunachilarimiz aytib bitta olsa ham dastavka qilib bersin deyapti. Shunga biz so'rab qo'yapmiz. Mana qo'chqorlarni lekin borib san'at asari bo'lib ketdi qo'chqorlar lekin. Mazaxiy gaplashib yuradigan ekan. Ha, deb mana bu davolaydi-da. Bu sanatoriyaga yotish kerak yo'q, 10 ta olib qo'ysa o'zi mana shu davolaveradi. Sanatoriyaga bir yotish ham 4 million bo'lyapti. Mana shu ikkalasini olsa ham davolab qoladi o'zi aka. Mana nasıl yaptı bu şey? Hazır karın, bittesini olsa 600 foyda yiyken de sanatörüye kabarması. Ana. Canı vardı karın. Kumşuklar yiyem, ok. Maşkayı sersenle koştu da kem. Ana. Vest karın, vest de. Katta yiyken. Bu yem çiz mi atın? Ya çiyor lan. Çiyor mu? Ya çiyor. Ana, iki çi. Yani iki çi. Arala çeyken de, iki çi, dört çi. Kuzatın yaşında. Ana, koş. Kumbalar yiyem, eridim ben. Haydi ilaçı bol oğullar. Yaydanlar burunga ko'rsinlar. Mana shu yerdan o'chlarni ko'rsatib qo'yaylik. Uzunliklarini ko'ring. Qo'chqorlarni katta qilib, kichina qilib olganimiz yo'q, hurmatli obunachilar. Mana shu holatiga olyapmiz, birga bir holatida olyapmiz, lekin qo'chqorlar katta polvon ekan lekin. Bu qo'zichoq emas bu. Yigili tushamaydi-da, ko'tarib tushaydi. Ko'targanda ham ah deb oradi, tovush chiqib ketadi. Chunki og'ir narsa-da bu. Mana og'ir narsa. Ko'ryapsizmi? Zor ekan. Endi sal yo'lida qilib tushib berasa, baribir. O'zi yaxshi, mayli, ey, buni hech kim aytganiga bermaydi. Bizni kanaldan, Rahmat Jones kanaldan deb telefon qilsangiz, albatta skidkalari bor, yo'lida qilib beradi. Ko'ryapsiz, ishlarda 36-37 qilib qo'yyapti. Mana shu ham qo'zi bo'lsa kerak, ha? Buni qarang. Ashini bitta ushlang. Bunisi ham juda chiroyli ekan, bunisi shu ekan. Qo'zi ekan. Qo'zi ekan. Voy jonivar qarang. Polvon. Ana shuni bir ushlang, ishqimiz ketdi. O'ta bo'lakcha ekan shu. Voy. Voy, qarang. Haqiqat. Sher bo'lib ketdi, sher. Ha? Yangi ekish ekan-da. Mana ekish. Voy jonivar, qo'zini var. Qo'shqani aka, bundaqasi juda ko'p. Voy, qarang. Asalxon. Uloqchi otlarda hali yorvoray degandan bo'ladi-yu, ko'kragi bilan xuddi shunaqa qo'chqor ekan. Bular davolaydi deyapti aka. Zo'r zo'r. Telefon nomerlar aytingchi bo'lmasa. Telefon 97lik. 97lik kodi bilan 177 177 1773 1773 94lik 300 94lik 300 3039 3039 har doim bo'ladi. Xudo xolasa. Har doim. Ha. Tagi serob. Yana kelaveradi, aloqa chiqib turadi. Faqat bizni kanalni nomini aytib qo'ysangiz bo'ldi. Bunisini qarang. Qaysiga qarang, aka? Hammasiga. To'xtat, to'xtat. Hammasiga qaray degan ekan qo'chqorlarni, jonivorlarni. Bo'ylari bo'yi o'rta bo'ladi, bo'y. Hayli bormi? Bo'ychan qo'chqorlar. Bo'ychan. Xudo xolasa. Mana mashina ham bitta shu. Mashina aka. Ancha bo'ycha. Erik, erik nasi ekanda. Ana qo'chqorni qarang. Endi chiyordi. Ha, savladi ekanda. Uzunligini. Xudo xolasa lokatsiyasini Rahmatjon uz deb Telegram kanal ochib qo'yganmiz. O'sha yerga lokatsiyasini tashlab qo'yamiz. Bemalol. Ana shu yerdan kelib 10 ta olasizmi? 5 ta, 5 ta, 20 ta, 30 ta. Agar hammasini
Hemasini bitta olsa necha puldan beraman? Hemasini bitta olsa 34 dan beraman. Yo'q, hammasini olsa. Hammasini olsa ta, buni hammasi ham o'zi olsin. Hammasi ham o'zi olsin deng. O'zi hammasi ham o'zi. Yo'q, qarang, barini bir totarga necha pul berasiz? Barini bir totarga 34 dan beraman. Yo'q, hech tushmayapsiz. Tushing bir 32 rang hech yo'q. Telefon qilish olsinchi. Gaplashamiz ustida. Buni 32 bo'lmaydi, buni 32. Lekin ha, Qo'chqorlar katta ekan. Sifat. Hamma narsasi joy-joyda. Mana shan deydimi, mana shuni. Kelle oq kelgan ekan, qara. Oq tumshuq. Oq tumshuq ekan. Mana. Arashan Idilboy. Voy voy, uchyapti, uchyapti. O'zlari ham raketa ekanda hammasi. Hurmatli obunachilar, kelaverasiz. Ko'p maqtashga hojat yo'q bo'lgan Qo'chqorlar doriga shart emas. Dorisi o'zi bilan ekanda. Mana buni ham bitta olib qo'ying, mana urug'likka. Mana urug'likka so'raganlarga. Ko'rsatib keting deganlarga mana Eridurmi yormasdan deganiga mana. Ularni ham butun ekan. Shuni qullarni ham ko'rsatib qo'y. Butun ekan. Mana. Endi olsangiz 4 ta olib, 5 ta olib, nima qilsangiz Telegramdan haddini qilib o'lchab. Tashab beraveramiz aka. Tashab berilaveradi. Mana. Uzunligini ham qarang, uzun. Hammasi mana shunaqa yangi kichiga chiqyapti. Endi mana chiqindi chiqyapti ekanda. Qarang, qo'ydi. Yuq qo'shilgan payt kelibdi-da endi. Bu narsa terma narsa-da aka bu. Terma-da, buni olgandan baraka topadi. Bu olgandan buni olgandan keyin buni bas, buni baqim nazar qiladi. Buni foydasi emas, buni boqsam de charchag'i chiqadi. Rohatlanadi. De ustiga kelib o'ylanib qolib ketadi-da, qilyaptigan ish esidan chiqadi. To'ppa to'g'ri. O'zidan dam oladi bunda. Men qarang, maqtormasdan aybini ham ayting, nima aybi bor bular? Aybimi? Ayb 34 dan olsa? Aha. Shu. Ha, bo'ldi. Olgan odam lekin baraka qiladi, xudo xolasa. Olgan odam yaxshi kunlariga olib boqsin, mana zotga olaman desa ham. Xonadonda Qo'chqor qilib boqaman, go'shtga desam go'sht yo'nalishda mana qarang, yesam bor. Bemalol. Shunaqa semizlari ham bor. Qurbonlikda odam ushab tursa, qurbonlikda sotsa ham bo'laveradi buni. Ancha foydaga olib kirtadi. Ancha foyda qiladi. 1 yarim oy vaqt qoldi. Mana bunlarni chiroyli narxda sotadi. Hamma 5 million deb qo'ydi, so'ymaydi. To'g'rimi? 4 yarim million, 4 million atrofida qo'ydi, so'yadi. 1 oy, 1 yarim oy vaqt qoldi. Mana ham katta narsa ekanda. Mana shularni chiroyli qilib, qurbonlikda ushab tursa, hijon yaxshisini yaxshisini qilib terib turib bir 30 tasini sotsa qo'g'onni o'zi baqaveradi, to'g'rimi? Sodajon aka, sizga ham omad, ishlaringizga rivoj bersin. Mana shunday hammani qolgan layk bosgan odamlarni xonadonda 100tadan 100tadan mana shunaqa Edilboylardan bo'lsin deganlar 100tadan bo'lsin. Mana voy jonova, o'ydi qarang aka. Hozir navvoschani olib kelsak navvoschcha kichkina bo'lib qoladi oldida. Buni to'rga uraman, to'rga kamida. O'zini ham? Ha, beshga ham oladigan qo'yar ekan aka, qarang. Ha, uzun ekan. Uzun ekan. Lekin siz 34ga berib yuborasiz-a? Yo'q, ey, bu. Optim ketsa yetib berasiz. Ha, shuni aytayapman. Optim olgan odam yutadi-da. Qo'ydi qarang aka. Ha. Buni ey aka, buni bunday qilib ushlamaydi-a. Mana mana qarang, o'zi bilinib turibdi. Ha, teppa turib. Shuni ko'raylik-chi. Hali bukilmasdan turibdi mana. Ikkichak. Yang, ikkichak ham bu ham. Ot. Yoshlar bormi, kichkina bolalar? Kech polvon. Minchi? Ha, shu polvon bir minsinchi bir ko'taradimikan, ko'raychi qani. Qani, minchi? Yo, mana ko'ring. Kichkina qo'zi emas. Oyoq uzilib ketdi. Ha, yerda uzilyapti. Mana hurmatli obunachilar, kelaverasiz, xudo xolasa zo'r ish etdi. Tanlovda adashmang. Ikkitasini ham ko'taradi bu qo'ylar aka. Ikkitasi minib olsa? Ha, o'zi. Uchirtirar ko'tarib. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, aytilganidan kami bor. Yana aytyapmiz, kelib savdolashsangiz, baribir qo'li yengil, ochiq ukamizni hozir bu yerda sal tantilik qilyapti, lekin kelsangiz mard inson yo'lida qilib beradi. Chorvangizga Allohim baraka bersin. Qolgan ko'rayotgan hamyurtlarimiz ham hammasini chorvasiga Allohim baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.